Real Madrid Celta'ni 4-1 hisobida mag'lubiyatga uchratgan holda La Liga 2-turida ham ijobiy natija qayd etdi. Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida Real Madrid yangiliklari kanali, biz esa boshladik. Bugungi dasturimizdan kecha bo'lib o'tgan Celta Real Madrid hamda o'yindan keyingi rasmiy fikrlar, rekordlar o'rin olgan. Shunday ekan, ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Yirik hisobda g'alaba qozongan jamoamiz uchun ushbu rolikka atiga bir dona like tugmasini bosib qo'ying. Demak, bosgan bo'lsangiz, unda biz boshlaymiz. Tasodifiy to'g'ri javob egasining kommentariyalari sizning ekraningizda va qolgan taxminlaringiz uchun ham barchangizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Unda navbat yangiliklarga. La Liga Real safarda yirik g'alabani qo'lga kiritdi. La Liga 2-turdan o'rin olgan Celta Real uchrashuvi yakuniga yetdi. Mazkur bahsda mehmonlar yirik 4-1 hisobida raqibidan ustun keldi. Qirollik klubi tarkibida Benzema, Modrich, Vinusus hamda Valverde o'z nomini tabloga yozdirib qo'ydi. Vigoliklardan yagona golga Aspas mualliflik qildi. Shu tariqa qaymoq ranglilar 2-turdan so'ng maksimal 6 ochko ishlashga muvaffaq bo'ldi. Carlo Ancelotti, Modrich Real Madrid yetakchisi. U Celta darvozasiga eng muhim golni urdi. Carlo Ancelotti Celta ustidan qozonilgan g'alaba haqida fikr bildirdi. Keyin biroz osonroq bo'ldi. Celta birinchi bo'limda katta kuch sarfladi. Ikkinchisida esa bizning transferlarimizdan ko'proq zarar ko'rdi. Biz 4-3-3 sxemasiga rioya qilishga harakat qilamiz. Lekin Valverde qanot hujumchisi emas. U qanday qilib ichkariga kirishni biladi. Rodrigo o'ynaganida 4-3-3 ni aniqroq ko'rish mumkin, dedi Real Madrid bosh murabbiyi Carlo Ancelotti o'yindan keyingi matbuot anjumanida. Celta muxlislari Modrichni olqishlashdi. Real yarim himoyachisi Luka Modrich Ispaniya chempionatining 2-turida Celta'ga qarshi o'yinda gol urdi. Boshli xorvatiyalik uchrashuvni oxirigacha yakunlamadi va 2-bo'lim so'ngida almashtirildi. U maydonni tark etayotgan vaqtda Celta muxlislari uni olqishlar bilan kuzatib qo'yishdi. Benzema La Liga tarixidagi to'purarlar ro'yxatida 8-o'ringa chiqib oldi. Karim Benzema La Liga tarixidagi to'purarlar ro'yxatida ko'tarildi. Real hujumchisi Ispaniya chempionati 2-turidan o'rin olgan Celta'ga qarshi o'yinda 14-daqiqada penaltini aniq amalga oshirib hisobni ochdi. 34 yoshli fransuz uchun bu Ispaniya chempionatidagi 220-chi gol bo'ldi. Benzema Sportingning sobiq futbolchisi Kinini ortda qoldirdi va 8-o'ringa chiqdi. Karimdan oldinda Cesar Rodriguez, Alfredo Di Stefano, Raul, Hugo Sanchez, Telmo Sarra, Cristiano Ronaldo va Lionel Messi bor. Hala Madrid, Casemiro Real muxlislariga xayrlashuv maktubini yo'lladi. Realdan Manchester United safiga ko'chib o'tgan Casemiro qirollik klubi muxlislariga xayrlashuv maktubini yo'lladi. Men hayotimdagi eng ajoyib hikoyani boshdan kechirdim. Madrid har doim mening uyim bo'lib qoladi va o'ylaymanki, men bu yerga yana qaytaman. Menga bergan imkoniyatlari uchun Real rahbariyatidan, muxlislaridan minnatdorman. Ular menga bergan mehrni butun umr ham qaytara olmasam kerak. Bu klub abadiy qalbimda qoladi. Hala Madrid, deb yozdi futbolchi ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasida. Eslatib o'tamiz, Manchester United kecha Casemiro'ni o'z safiga qo'shib olganini rasman e'lon qildi. Ingliz klubi 30 yoshli braziliyalik futbolchi uchun Realga 60 million euro va qo'shimcha 10 million euro bonus to'laydi. Real Madrid Casemiro'ni o'rniga Borussia Dortmunddan Jude Bellingham'ni sotib olmoqchi. Sizningcha Bellingham Casemiro o'rnini bosa oladimi? O'z fikrlaringizni izohga yozib qoldiring. Kechagi Celta'ga qarshi kechgan o'yin haqida ham o'z fikrlaringizni kutib qolamiz. Sizga jamoamizning o'yini. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling, bizdan uzoqlashmang. Sizga eng past koeffitsentlar orqali zo'r pul ishlab olishingiz mumkin bo'lgan AdinXBet bookmaker kompaniyasini tavsiya etaman. Ro'yxatdan o'tib omadingizni sinab ko'ring. Omad ssilkasi kommentariyada bo'ladi.